Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Bu videoda forel balig'ini duxovkada tayyorlashni ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun avvalo garnir uchun pomidor, kartoshka, limon va bolgarskini tayyorlab olamiz. Va albatta balig'imizni ham yuvib, tozalab olishimiz kerak bo'ladi. Keyin esa zaytun yog'iga tuz, qalampir va murchni solib aralashtirib oldim. Siz unga boshqa siz xohlagan preparatlarni qo'shib aralashtirib olishingiz mumkin. Bu albatta o'zingizni xohishingizga bog'liq. Yuvib tozalangan baliqni mana shu usulda ikki tomonini kesib olamiz. Uni kesmasdan butunligicha ham pishirish mumkin, lekin mana shu usulda kesib olib pishirsangiz, yana ham mazaliroq bo'ladi, chunki ziravorlar go'shtga yaxshilab singib, mazali bo'lib chiqadi. Duxovka listiga folgani yaxshilab o'rab olamizda balig'imizni joylashtirib olib, ziravorlarni yaxshilab qoralariga singuncha surtib chiqamiz. Oldindan yuvib tozalangan kartoshka, piyoz, bolgarskiy va pomidorlarni hammasini parak-parak qilib to'g'rab olamizda, baliqni yoniga chiroyli qilib, usma-us qilib terib chiqamiz. Bu sabzavotlardan tashqari boshqa sabzavotlardan ham foydalanishingiz mumkin. Masalan, oshqovoq, sabzidan ham mazali garnir chiqadi. Sabzavotlarimizni albatta preparava va tuz bilan yaxshilab aralashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Shunda ular yana ham mazali bo'lib chiqadi. Thank you.
limonni mayda parrak qilib to'g'rab olib, kesilgan baliqni orasiga solib chiqdim. Buni sokini chiqarib, ustidan sepsa ham bo'lardi. Unda u butun yoyilib ketardi. Bunday usulda qilsangiz, uni soki o'ziga shimib, yana ham xushtam bo'ladi. Baliq ham tayyor bo'ldi. Uni bemalol duxovkaga solib pishirib olishimiz mumkin. Agarda xohlasangiz, birozgina zaytun yoki o'simlik yog'ini garnir ustidan sepishingiz mumkin. Unda yana ham shirinroq bo'ladi. Agar siz dietada bo'lsangiz, bu shart emas. Oldindan qizigan duxovkaga solib, 180 gradusda 30-40 minut atrofida pishirib olamiz. Mana balig'imiz ham tayyor bo'ldi. Ko'rib turganingizdek chiroyli pishib chiqdi. Baliq go'shtlari qiltig'i suyaklaridan osongina olindigan xil-xil bo'lib pishgan juda ham mazali. Bu retsept bo'yicha albatta tayyorlab ko'ring va oila a'zolaringizni xursand qilasiz degan umiddaman. Yoqimli ishtaha.